Biz bugünkü Bosan programmamızga Şinjan Kızlar Kasbi Terbiyeleş Mektebining o'qituvchisi Turdi To'xti muallimni alohida taklif qildik. Yaxshimisiz muallim? Yaxshi. Siz bugünkü Bosan programmamizda keng ko'rurman do'stlarimizga qaysi taomning itilish usulini so'zlab o'tmoqchi? Xon eshi degan. Xon eshi? Bu nurg'un kishilarimiz to'liq yoqtirib yeydigan tomoq-ku. Undaqda bu taomni itish uchun qanday xurishlar ketadi? Piyoz, chamg'u, tuxum, no'qut, sabzi, pomidor, yumg'oq sut degandek material. Mush qatorliq materiallar ketadigan go'shtmi ketadi u? Go'sht ketadi. Undaqda itishni boshlab ketamiz muallim. Boshlab ketaylik. Oldi bilan suv quyib, qozonga suv quyib olganmiz. Bu qozondagi suvni nimaga ishlatamiz? sho'rp chiqaramiz. Sho'rp chiqaramiz. Undaqda go'sht chilashqidek suv quysak bo'ldi ekan-da. Bo'ldi. Go'shtni silib, Go'shtni solamiz. ishdan suv qo'yaylik. Bunun sho'rpisini chiqarib olamiz. Sho'rpisini qaynatib, ko'pigini elib etib, ko'pigini elib qo'ygandan keyin sho'rpisini chiqarib tayyorlab olamiz. Mana go'shtni qozonga sevib oldik. Buning sho'rpisi chiqishcha biz nima ish qilsak bo'lar? Mana chamg'uni to'g'rab sevesak bo'ldi, ichkiga o'tirib ichki poch qilib. Mushaq butun sevib. Butun sevib pishib bo'lgandan keyin o'shaq to'g'irsak bo'ldi buni. Chamg'uni sevib oldik. Chamg'uni sevali. Sabzidan sevasak ham bo'ldi. Mushaq butun sevibmizmi? Butun sevib, el pishib bo'lgandan keyin olsak ham bo'ldi. Sho'rpa bilan biz ta'mlik pishdi. İççik sığışı İççik sığıp sho'rpa bilan pishsa, ham quvvatli bo'ldi. Ama o piyozni cho'ng qilib ishkita olib qo'ysak, piyozdan ta'm chiqadi. Buni o'zi ishlatmasak, ta'mni ishlatsak ham bo'ldi. Piyozni deb qo'ysak, piyozni soldik. Bo'ldi. Endi yumg'oq sutni to'g'rab tayyorlab oldi. Yumg'oq sutni to'g'rab tayyorlab oldik. Endi sho'rpa qaynab yarim soat atrofida qaynaydi. Sho'rpa qaynab tayyor bo'lguncha ximirini yeyib tayyorlab olaylik. Bu sho'rpani yarim soat atrofida qaynataylik. Undaqda ximirini tayyorlab olaylik. Unni to'kib. Unni to'kib bo'ldik. O'tni ko'lmancha kechib. Tuz selib, miqdorda. Tutqulardan tuz soldik. Tuz solamiz. Tuz deb bo'lgandan keyin bir tal tuxum chaqamiz. Texmi quvvatli bo'lganda buni. Tuxum chaqib. Ishlatib, anan degan suv qo'yamiz. Suv qo'ydik. So'q suv. Ani xamirni etini chin qilib, qattiqroq qilib yug'urib tayyorlab olamiz. Tuxumni boshda solgandan keyin tuxumni aralashtirib o'tmaylik, tupsiga suv qo'yib. Suv qo'yib, aralashtirib yug'uramiz uni. Unda qilsak bo'ldi ekan. Bo'laverdi. Undaqda xamirning bo'shchanligi chin bo'ldi. Chin bo'ldi. Qattiqroq uyg'urning xamirdek bo'ldi. Uyg'urning xamirdek ekan. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Buni 5 minut tindirib qo'yaylik. 5 minut atrofida tindirib ekanmiz. Tindirib qo'yaylik. Oy, no'qitdan ishki qilib qopdi-ku mali? Mani bir kun avval sug'chilab tayyorlag'ini. Mani sug'chisak mushundaq bo'ldi degan sug'chilamag'ini. Bir kun burun tayyorlag'ini. Menga bir kun burun tayyorlag'ini. Sug'chilab. Sug'chilab tayyorlab. Unaqa bo'lsa bir kun burun chilib olganmizda suva. Bir kun burun. Mush bet qozon solsak pishaverdi. Bo'lmaydi, pishmaydi. Mendaq ta'mi, ko'rdingizmi, ufshaq degan cho'ng bir kun burun sug'chilamsak yumshamaydi bu. Muhabbetini qilsak, pishmaydi. Qattiq qolib qoldi ekanda. Qattiq qoldi, pishmaydi. Unda bo'lsa bir kun burun sug'chilib olganmiz. Xamirimizni 5 minut atrofida tindirib oldik. Endi olsak bo'lamdi? Bo'ldi. Elib, yeyib tayyorlab olaylik bu xamirni. Yayimiz. Yeyib, biz yeyib bo'lgandan keyin buni 15 minut atrofida quritamiz. 15 minut atrofida quritamiz. Quritib, xamir qurgandan keyin uyg'ur kesimiz buni. Uyg'ur kesib bo'lgandan keyin cho'ngliqni bug'doydek kesimiz. Bug'doychilik cho'ngliqda. Bug'doychilik cho'ngliqda. Yeyib olaylik. Xamir qattiq bo'lgandan keyin yeyish taskanda. Testarak yeymiz. Tindirib yeysak bo'ldi. O'ng'ay.
to'ylarda bundoq yeyish usulni qilmaydi. Shunaqa qilmadi. Ha. Hozir ilk mashin. Mashinlar bor. Shuningda qismi o'xshash chiqadimi yoki Bo'lmaydi. o'xshamaydi? Mashinda qilsangiz ta'mi qo'l yoygandek yaxshi chiqmaydi. chiqqanlar. Qo'lda qilsangiz, mashinda qilsangiz u sovuq ash tümürning aralığında chiqadigan bo'lgandan keyin u muz so'qib ketib, u Ta'mini o'zgartirib. ta'mini o'zgartirib ketadi. Qo'l tutilgan tomoq ekanda bu. Ha, qo'l tutadi. Agar biz ziyoda qattiq bo'lib kelsa, araliqda bir necha minut turib o'tib qilsak bo'ladimi? Bo'ldi. Bir minut turg'izib, tindirib yesak bo'ldi. Chuqur ximir qattiq bo'lishi kerak. Qattiq bo'lmasa, sho'rpa tushganda somlash bo'ladi, bir-birisiga chaplashib oladi. Chaplashib oldi. Ha, o'mashda ko'p qoldi. Lekin qurg'on bakmili versak ham bo'lmaydi. Qurg'on bakmili versak, suyini quyildirib qo'ydi. Şu azazın qurg'onni pat-pat chechib tursa Ha, bo'ldi kerak. pat-pat chechib, bek chechib o'tmay. Hozir nurg'un yoshlarimiz shunda ximir yeyishni bilmaydi-ku deyman ma'lum. Bilmaydi. Shunda ximirni yaygan chaqda biz diqqat qilishga tegishli nuqtalarni deb aytamsiz. Bo'ldi. Ximir yayganda no'g'ishning ichki uchi inchga o'tirib tom bo'ldi-ku. O'tirisini bek basmay, ikki tarafini bekarak basamiz. Ikki tarafni Ha, bekarak bassak, o'tirisi nepiz bo'lib ketmaydi. Ikki taraf nepizlab bo'lsa, o'tirisi o'zligidan takshi yeyildi. Takshi yeyildi. O'tirisi bo'lmasa bek besitib qolsa, o'tirisini teshib. O'tirisi teshib ketadi, ha. Ximirning qilinligi qanday bo'ldi? Nepizarak bo'lishi kerak. Nepizarak bo'lishi kerak. Unda bo'lsa, hali yoytganimizda buni. Bo'p qoldi endi. Ha, bo'p qoldi. Ha, buni 15 minut atrofda quritib qo'yamiz endi. Mushbat 15 minut atrofida quritib. Qilin nepizligi shundoq bo'lsa bo'ldi. Qilin nepizligi qarasini takshi buni. Hamma yer takshi bo'ldi. Bak nepiz bo'lib kelsa bo'lmaydi ekan, bak qilin bo'lib kelsa Ha, bo'lmaydi. qilin bo'lib kelsa bo'lmaydi, normal bo'lsa bo'ldi. Bak nepiz bo'lib kelsa, yalmancha kirgan chaqda bakilg'i yezilib quyildirib chiqib oldi. Hamda buni uyg'urning qimirda uyg'ur qilib to'g'rab olib, anandikin ushaq bug'doydek qilib, bug'doydek qilib to'g'rab tayyorlaymiz. Bug'doydek to'g'rab oldik. Ha, bug'doydek 15 to'g'rab minut atrofida quritib olamiz. Qili to'g'rash qasam bo'ldi. Qasam bo'ldi, ha. Unda bo'lsa 15 minut atrofida quritib olaylik. 15 minut qurib bo'lguncha sabzi, chamg'u narsalarni to'g'rab tayyorlab olaylik, go'sht narsalarni. Ana ichiga solganni. Chamg'u sabzi narsalarni to'g'rab uni tayyorlab olaylik. Ha, ma'qul. Sabzlarni suzib evilib, sabzlar pishdi, butun pishirib tayyorlab olsak, baland bo'ladi. Butun sep cho'r bilan pishirib olsak, ta'mlik pishidi. Tam ichi-ichiga Ha, tam ichi singib ta'mlik pishidi. Chamg'uni suzib olamiz. Suzib elib oldik. Ammo piyozni ta'min chiqarib oldik sho'rpaga. Suzib evasak bo'ldi. Endi go'shtni suzib oldik. Birdan sovutib, so'ygandan keyin to'g'rab tayyorlab olamiz. Go'shtlarni, bu sabz chamg'urlarni birdan sovugandan keyin ancha to'g'rayotganmiz, ha? Go'shtlarning cho'ng kichikligini qanday to'g'raymiz? Qo'noqda qilib to'g'rasak bo'ldi. Xanishini cho'piga moslashtirib to'g'rayotganmiz. Cho'piga moslashtirib to'g'raymiz. Go'shtni to'g'rab, dan chiqib to'g'rab tayyorlab bo'lgandan keyin sabzi, qizil sabzlarni o'xshashlar dan chiqib to'g'rab tayyorlab olamiz.
to'g'ri bo'lgan saylarimizni elaymish xamir bilan Tang solamiz. Undaqda bu qaynab bo'lganlar yana izlib ketmamdi yumshoq. Sep asaqlan bo'ldi, pishib bo'lgandan keyin. Buni sep uzoq qaynatmaymiz. Çöpün seplam, emiz seplam çöp 2 minut qaynatib pishidi. Ani yesak bo'ldi. Çamg'oni. Çamg'oni to'g'rab tayyorlab oldik. Bunun içe ketilgan xurishlarni biz oldin ala qozonni qaynatib olgandan keyin yumshoq pishirgan shuni bilan Yumshoq asosan ishlik bo'ldi ekanda. Shuni buni o'smi qanday ishganda? Qanday ish shunga bu tamoq cho'nglag'imi, ballarimi, kesel og'riqlarimi shunday mos keldi. Ham singishlik, hazm bo'lish oshqisanda tez hazm bo'ldi. Hazm bo'lish osona. Endi navbatda xamirni tayyor qilamiz. Xamirni danchiq kesib tayyorlab olamiz. Başta bunu qat-qat bilan şekilli qilib oldik. Palampay shakl qat-qat chiqarib olib, Başta bunu inchik qalamchiq to'g'rab tayyorlab olamiz. To'g'rigan chaqda qo'limiz bilan xamirni bak besetmasligimiz kerak edi. Besetmaymiz. İnchga qalam chiqarib to'g'rab oldik. Endi buni uşaqdan chiqilib bug'doydek to'g'raymiz endi. Bek kichik bo'ldi ekanda bu. Aralıq çoğunç ketkenleri bolsa, başqası qo'shib to'g'rab kichiklatmasak, Kichiklatmaymiz. Cho'ng kichiklikka ta'sir etadigan buni, ha? To'g'rab bo'g'inimizni chopish qolmaslik uchun pat-pat bunday qilib qo'ymizmi yoki? Yeytib qo'ysak bo'ldi. Yeytib qo'ysak-da. Danchiq to'g'rab bo'ldik. Cho'qim xamir ching bo'lmasa mana danchi chiqmaydi. Danchi chiqmaydi ekan, ha. Nimish bunaqa elashtirib tursiz? Ama chaplish qolganlar bo'lsa ajraydi, qurg'ulari ullab past tushib ketadi endi.
Xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi tomoqni estak bo'ldi. Sho'rpamizni qaynab tayyor bo'ldi. Sho'rpimiz qaynab tayyor bo'ldi. Endi avval buning tuz ta'min etib olib, Avval tuz ta'min etib olamiz. avval tuz ta'min etib olib, bo'pti. Tuz ta'min etib oldik. Tuz ta'min etib olgandan keyin buniga avamda go'shtni solamiz. Boshda go'shtni soldik. Go'shtni solib, go'shtni solib bo'lgandan keyin chamg'urni solamiz. Chamg'urni solib oldik. Chamg'urni solib bo'lgandan keyin savizni solamiz. Savizni solib bo'ldik. Savizni solib bo'lgandan keyin no'qutni solamiz. No'qutni bir kun burunchilab Ha, qo'ygan. no'qutni bir kun burunchilab qo'ygan. Bu qaynag'icha endi Bu qaynag'icha pomidorning 3dan 1 qismini bir ta pomidorniki ushoq danch qilib buni to'g'rab tayyorlab olamiz. ushoq to'g'ri Ha, aytgansiz. ushoq to'g'rab. To'g'rab tayyorlab oldik. Ma bir qaynab olgandan keyin keyin solamiz. Cho'pni solamiz. Suyimiz bu qaynab qoldi. Suyimiz qaynab qoldi. Endi buningga ushoq danch qilib to'g'rab tayyorlab olgan cho'pni selishdan burun pomidorni solib olamiz. Pomidorni sevilib, Sevilib. bir elishtirib. Endi danch qilib to'g'rab olgan cho'pimizni solamiz. Yildirib solib. Ha, yildirib, chejildirib solamiz. Sevaldik. Sep bo'ldik. Sep bo'lgandan keyin buni elishtirib, chig tutib olmaslik uchun elishtirib turamiz. Elashtirib turmizmi pishqicha? Pishqicha elishtirib tursak yaxshi bo'ladi. To'xtni birdan yeb qo'yamiz. To'g'ri, birdan yeb qo'yib. Taxminan qanchalik vaqt atrofida qaynasak bo'ldi? 3 minut atrofida. 5 minut atrofida. To'g'ni ochaylar qayndi. 3 minut 3 minut to'shib qoldi. Endi o'tni bo'shaytib, bo'shroq o't qaytamiz. Bo'shroq o'tda. Buningga endi oqmushdan kichikdan oqmush solamiz. Oqmush. Mana. Oqmushdan kichikdan oqmush solamiz. Oqmush soldik. Uningda burun tuz sepib bo'lgan-a? Tuz sepib bo'lgan. Buni suv olaylik, qachon? Suv olaylik qachon. Buning ichida go'sht, sho'rpa, no'qut, sabzi qatorliq bir qancha quvvatli moddalar bor ekan-a? Chamg'ur. Chamg'urmi bor? Nihoyat quvvatli tomoq bo'libdi bu. Suv oldik. Suv oldik. Ham buni ustiga kichikna qarmoz sepib beramiz. Qarmosh. Buning ustiga yumg'oq suv sepib bersak ham bo'ldi. Bitni sepib bersak ham bo'ldi. Chilon. Texmiranglik chiqdi-ya? Bo'ldi. Aziz ko'ruvchilar, mana o'zimiz eng yoqtirib yeydigan xonishimni tayyor bo'lib qoldi. Men qo'shiqni elib tayyor bo'ldim. Bir tetib boqay-ya. O'xshagan modam oldin? O'xshadi.
Haqiqatan o'xshabdi ma'lum. Undan Rahmat. sırt bunun içinde şorpisi olgandan keyin, bunu şorpisi bilan tang olgandan keyin cho'nglar, yoshlar, kichiklar hammalarning yeyishiga toza bop keladigan yaxshi yemeklik bo'pti. Chiqim oilanglarda itib sinab beqing.